Mashinang zo'r lekin. Ha, korxonani mashinasi zo'r. Boshliq, yana seni lavozimingni oshirmoqchi ekan. Yo'q, o'rtoq, jam maqtab yubording. Mayli, men keyinroq kelaman. Mayli, oq yo'l. Alo, Alo? qayerdasiz? Kelyapsizmi? Sovqatib ketdim. Ha, yo'ldaman. Xullas, senga bir zo'r yangiligim bor. Qanaqa yangilik? Ertaga onam uylaringga bormoqchilar, sovchilikka. Yo'q, rostdan. Ha, rost. To'xta, xo'jayin qo'ng'iroq qilyaptilar. Xo'p, mayli. Alo. Qayerdasan? Ko'chada edim. Tez ofisga yetib kel. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bu hisobotlar senikimi? Ha, meniki, lekin men bularni boshqacha Hech narsa eshitishni xohlamayman. Bu qilgan ishingdan qancha zarar ko'rishimni bilasanmi? Ishdan bo'shading. Chiqib ket. To'xta. Mashinani kalitini tashlab ket. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Nega kayfiyatingiz yo'q? Ishdan bo'shadim. Mashinamni ham olib qo'yishdi. Xullas, arzimagan narsa. Qayerga boramiz? Men sovqatdim. Uyga olib borib qo'ying. Bo'pti, yur. Bizga ham keladi davron, it xuraveradi, o'tadi karvon. Dilingizda hech bo'lmasin gumon, oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ona. Hali bizga ham keladi davron, it xuraveradi, o'tadi karvon. Dilingizda hech bo'lmasin gumon, oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ona. Do'st deganim ketdi, sirimni sotib, yor deganim ketdi, jonimni yoqib. Kim ham ketardi o'g'lingizdan o'tib, oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ona. Do'st deganim ketdi, sirimni sotib, yor deganim ketdi, jonimni yoqib. Kim ham ketardi o'g'lingizdan o'tib, oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ona. Yor deganim jonimga bo'ldi jafo, aytgansiz yomonga bordir jazo. Oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ona. Do'st deganim ketdi, sirimni sotib, yor deganim ketdi, jonimni yoqib. Kim ham ketardi o'g'lingizdan o'tib, oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ona. Do'st deganim ketdi, sirimni sotib, yor deganim ketdi, jonimni yoqib. Kim ham ketardi o'g'lingizdan o'tib, oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ona. Ortiq. Sen menga tashlab ketgan hujjatlarni ko'rib chiqdim. Katta zarardan qutqarib qolding, ukajon. Senga arzimas sovg'am bor. Lekin buni Endi lekin pekini yo'q. Olaver. Men aytaman, hozir rasmiylashtirib berishadi. rahmat. Hali birgalikda ko'p ishlar qilamiz. Omadingni bersin. Omadim kulganda sen zo'rsan degan, yo'qchilik kelganda sen kimsan degan. Kimligin ko'rsatar Alloh, oz qoldi zo'r bo'lib ketaman ona. Hali bizga ham keladi davron, it xuraveradi, o'tadi karvon. Dilingizda hech bo'lmasin gumon, oz qoldi zo'r bo'lib ketaman.
kutaman ona. Az qoldi zo'r bo'lib ketaman ona.